One, two, three, four. Hey, hey, hey. I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You your ass invited, so gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop it for me. Bilmas, mana u yeb ichar boshlandi. Student ahvoli qarang ana. Studentlar, ha, oldin studentlar bilmayman qanaqa ovqatlanishgan, lekin hozirgi studentlarning ovqati shunaqa. Qaysida qoshiq bor ekan? Ha, hamma narsa bor. Ha, bolalar. Man olib ikkiga bo'lib kechiramiz. Tegishli bo'lgan qonunlarga zid bo'lgan amallar. Sekinroq. Hali. Hop. E bu bo'lgan-ku aka bu. Ketgan, go. Bu ana. Bugun sening bugun deb boshlar ekanmi? Tug'ilgan kuning. Ha, bugun sinfda bitta sinf guruh ustoz bor. Mani olib qo'yish qarang. Ha, bitta akani tug'ilgan kunlari bor. Umrlari uzoq bo'lsin, ko'p yashasin. Bugun Hozir tilingizni anaqa qiling, anaqa ko'raman. Qizlar mahrga gelik so'rayapti-yu. O'shani taksi qilmoqchi bo'lsangiz, siz elektr mashinada taksi qilishingiz kerak ekan. Bo'lmasa sizga taksi litsenziyasini bermas ekan. Cheklovlar bor. Cheklovlar bor davlat tarafdan. Hop, Beeline kompaniyasini SWOT tahlili ekan, menga tushgani. Ozgina anaqa berib ketsam, ma'lumot berib ketsam. Amaliyotdamiz, mana amaliyotdamiz. Narx-navoni o'rganyapmiz. Marketing dars. Kasbimiz iqtisodiyot bo'lgani uchun, iqtisodchi bo'lganimiz uchun mana bozor bilan supermarketlarning narxini o'rganyapmiz. Fikringiz nima? Market arzonroq ekanmi yo bozormi? Bozor, otang bozor, onang bozor, xolang bozor, tog'ang bozor deyishgan. Men chiqibdi bozorga. Banan yegin, bolaga sut bo'ladi dedim. Sarvar, san nimani berasan? To'g'risini ayt faqat. Kimga? Mahrga. Mahrga. Yuragimmi? Yurakdan boshqa nima ham bor? Ketdi, jang boshlandi, jang. Jang men oktagon. Voy jalla. Voy o'ldirding telefonni. Voy bala. Voy mazgi. Yana yorini daragan kutadi. Tushungisi kelmaydi, ish shamoli yelmaydi. Sevgilim deb har kuni kelib qo'shlarga bermaydi. Keyin uni Germaniyadagi o'sha anaqalar eshitib, kelib otasidan uzr so'rab, Qo'ying, siz qo'ying, yo'q. Qo'y, jo'ja, qo'yavering. Minus. Qalbimga oromlar bersaydi. O'zim ham bu huzurdan mehmon, nari borsam bugun ham doim ehtimoli har qadam. Ko'zlarim yo'lingdadir, bir mana maqsadim bo'lmadi ro'yo, ko'rinmas dunyo.